Здравствуйте, моя дорогая подписчики, достлар, хуш келипсизлар мана каналымга, мини влог деген. Достлар, бүгүнкү видеоролигимизде сиздер билан компьютер хана курушка харакет көрөмүз. Болмасам. Хош, достлар. Бунун тегин ясап алабыз азыр. Келиңиз. Йокол. Do'stlar, ba'zi sabablarga ko'ra ana u patsan bilan o'yin olmayapman. Iloji bo'lsa, harakat qilib, tezroq chiqarishga harakat qilaman videoning ikkinchi qismini. O'tgan videoda ayrim uzilish sabablarga ko'ra video chiqmay qolgandi. Bo'lmasan, do'stlar, devorlarni ko'tarib bo'lgandan keyin videoni davom ettiramiz. Qani, ketdik. Mana do'stlar, devorni ham qurib oldik. Endi mana ikkinchi etajini ko'taramiz. Ush, endi buni yopamiz. Mana do'stlar, hozir oz qoldi. Kompyuter xonamizning ichini qurib bo'ldik. Hozir bosh admin xonasini quramiz. Bo'lmasam do'stlar, hozir qurib bo'lganimizdan keyin sizlarga ko'rsatamiz. Mana do'stlar, videoyimiz nihoyasiga yetmoqda. Do'stlar, mana videoyimiz yakuniga yetmoqda. Hozir sizlarga ko'rsataman. Opak. Qo'limizga mana kompyuter xonamiz. Mana o'tiramiz.
futbol va boshqa o'yinlar uchun, u pubg o'yini uchun. Kompyuterlar alohida alohida. Yuqorida bu yoqda admin xonasi, bu kameralar. Mana adminni kompyuteri. Bu yoqda PlayStation. Ko'rib turganingizdek do'stlar, kompyuter xonamiz nihoyasiga yetdi. Bu admin xonasi, bu PlayStation. Bu kompyuter xona, pubg va boshqa o'yinlar. Do'stlar, videoyimiz yoqgan bo'lsa, like bosamiz do'stlar. Kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin do'stlar. Likelar soni 5 tagiga yetgandan keyin bundan ham zo'r narsalar qurishda davom etamiz do'stlar. Like bosinglar. Shu bilan videoyimiz nihoyasiga yetdi. Xayr, sog' salomat bo'ling.